Agar nima uchun avtosalonimizda bunaqa ko'p odam deb o'ylayotgan bo'lsanglar, bizada super aksiya. Endi Onix va Tracker avtomobillarini 5 yilgacha foizsiz muddatli to'lovga olsanglar bo'ladi. 30, 40, 50, 60% boshlang'ich to'lov bilan olsanglar bo'ladi. Bemalol kelib, eng zo'r sharoitlarda bank xodimlari bilan xohlagan bank orqali to'lovlarni o'tkazib, o'zimizda hamma sharoitlar bor. Kassaga kelib, bankka borib o'tirmaysizlar. Hammasi qulay, tez va oson hal bo'ladi. Kelinglar, hozir bitta mijozimizni fikrlarini bilamiz. Qanchalik oson, nima avtomobil tanlaganlarini. Mana o'zimiz ham qiynalib yuruvdik kreditga, endi o'ylanasiz to'lashga. Endi shunaqa odamlar bo'lsa, taklif qilamiz. Bank xodimlari ham, avtosalon ham yaxshi kutib olishdi. Mana обед gacha уже 2 soatda ishimiz hal bo'ldi. Ko'rib turganinglardek, kassalarimizda hech qanaqa navbatlar yo'q. Bemalol kelib, ishinglarni hal qilib ketsanglar bo'ladi. Qulay sharoitlarda ishinglar hal bo'lishini kutib tursanglar bo'ladi. Bank xodimlari bor. Hamma ishinglarni tez-tez hal qilib ketsanglar bo'ladi. Bir kun ichida, bir soat ichida hamma ishinglarni hal qilsanglar bo'ladi. Kelinglar, o'zinglarga yoqgan Onix yo Tracker mashinasini tanlanglar va 20% birinchi texnik ko'rikka chegirmaga ega bo'linglar.